Alla. Muallif Nargiza Usanboyeva. 29-qism. Siqilmang, dadam ham jarroh-ku. Qarab turgandir, balki yordam berayotgandir. Ovutishga urindi Kamron. Islom bir chetda dam ichiga tushgancha jim turardi. Nihoyat Davron chiqib keldi. Xushnida o'rnidan otilib turdi. Dadasi, Marjona yaxshimi? Yaxshi, dedi Davron yengil tortib. Xushga keldimi? Nima bo'lgan ekan? Ko'richak yorilib ketgan. Operatsiya shuning uchun rosa cho'zildi. Ichaklarni tozalashdi, joylashdi, tikishdi. Ey Xudo! Davron sekin Islomga qarab yurdi. Yaxshimisiz Islombek? Assalomu alaykum. Endi uyqudan uyg'ongan odamdek jonlanib qaynotasi tomon qadam tashlarkan. O'zingiz yaxshimisiz? U qaynotasi bilan qo'l berib ko'rishdi. Biz yaxshi. Marjonani nega bu darajaga yetguncha olib kelmadingiz doktorga? Haligi tili tutildi. Men ishda edim menimcha. Bolaga qarab o'tiravergan. Davron Islomga tikilib qoldi. Keyin gapirdi. Ko'richak birdan 2-3 soat ichida yorilib qolmaydi. Ko'richak boshlanganidan 24-72 soat oralig'ida yoriladi. Bu vaqtda bemor qusadi, issig'i chiqadi. Qorinda kuchli og'riq bo'ladi. Nahot Marjona qornim og'riyapti deganida, qusganida, issig'i chiqqanida doktorga olib borish xayolingizga kelmadi. Kim bilsin, ishdagiligimda oyimga aytgan bo'lsa, oyim nimadir degan bo'lsa, menga indamaganmi? Dovdirab dedi Islom. Davron tutaqib ketdi. Dilyora va Munira to'yga kirib borganida mashhur teleboshlovchi davrada gapirar, kelin-kuyov tik turar, to'yga kelganlar esa bir boshlovchiga, bir kelin-kuyovga qarardi. Davraga kirib kelgan Dilyora va Munirani ko'rib, teleboshlovchining ham tili tutildi. Jim bo'lib qoldi. Uning jimligi battar e'tiborni tortib, ikki ayolni hamma ko'rdi. Kelin-kuyov esa baqadek qotib qolgandi. Dilyora bizga so'z ber degandek mikrofonni ko'rsatib, teleboshlovchiga imladi. Xo'p, dedi boshlovchi va gapira ketdi. Mana davramizga Jamshid aka va O'g'iljonga baxt tilash uchun Dilyora opa bilan Munira opa keldi. Dilyora shartta mikrofonni oldi. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Gapira boshladi Dilyora. Kutilmaganda keldik. Buning uchun uzr. Jamshid aka, kechiring, bugun sizga hammaga o'xshab baxt tilay olmayman. Chunki dugonam Muniraning qanaqa azob chekkanini yaxshi bilaman. 13 yilni oson o'tkazmadi u. Doim shifoxonalar eshigida navbat kutib, Xudoga farzand so'rab nola qilish bilan o'tkazdi. Nihoyat nolalari Allohimga yetib, homilador bo'lganida siz uylanish taraddudiga tushdingiz. Uni siqiladi demadingiz, qiynaladi demadingiz. Bolaga nima bo'ladi demadingiz. Mikrofondan jaranglab chiqayotgan Dilyoraning ovozi to'yxonani jumbushga keltirdi. Kimdir o'rnidan turib qaradi, kimdir Jamshid nomard deb baqirdi. Yana boshqa odam to'y to'xtasin dedi. Xullas to'yxonada g'ala-g'ovur boshlandi. Dilyoraning yonida turgan Munira bir zum kuyovlik libosidagi Jamshidga ko'zlarida yosh bilan tikilib turdi-yu, shilq etib quladi. Davron shuncha qilsa ham o'zini bosa olmadi. Kuyoviga qarab zarda bilan gapira boshladi. Inson, Marjona bilan bitta xonada yashaysizmi? Yoningizda yotadimi? Nahot yoningizda yotgan odamning inqillaganini, qusganini, issig'i chiqqanini bilmaysiz. Siz qanaqa ersiz? Ayolingizning kasal ekanligini sezmasangiz. Sezdim, haligi oyim yomon narsa yeb qo'ygandir, o'tib ketadi dedi. Marjonaning o'zi ham yaxshiman dedi. Islom, tushunaman. Onaning aytganini qilish kerak. Hamon o'zini bosolmay, tishlanib gapirardi Davron. Ammo shunday vaziyatlar bo'ladiki, ba'zan onaga tushuntirishga, anglatishga to'g'ri keladi. Marjonaning mazasi yo'qligini onangizga tushuntirishingiz shunchalik qiyinmidi? Bunaqa vaziyatda ko'richak yorilib ketganda odam o'lishi mumkin. Shuni bilasizmi? Islomning boshi egilib, qo'lt etib yutindi. Hozir yaxshimi dadasi? Yuragi siqilib dedi Xushnida. Hali o'ziga kelgani yo'q. Bir nima deya olmayman. Aytib qo'yay. Islom, agar Marjonaga nimadir bo'lsa, ayab o'tirmayman. Sizni ham, onangizni ham. Davron boshini ushlagancha nari ketdi. Islom esa o'sha turgan joyida oyog'idan jon ketib o'tirib qoldi. Sardor talabalar yotoqxonasida o'z karavatida yotar, telefonidan ijtimoiy tarmoqqa kirib, Azima Malik sahifasini kuzatardi.
Uning sahifasida tunda bo'lgan qanday konsert lavhalar qo'yilayotgan Azima shu qadar chiroyli ediki, Sardorning uni ko'rgisi kelib ketdi. Rashk va sog'inch o'z olovida yuragini qovurgandek bo'ldi. Laziz, Azima bilan endi uchrasha olmayman shekilli, dedi u beixtiyor. Laziz ham telefoniga qarab yotar, xayoli boshqa joydaligi uchun javob bermadi. U tunda tinmay bunaqa yuradigan bo'lsa, men ado bo'laman, aniq janjal qilaman. San'atkor ayollarning erlariga o'xshab yonida yuraman. Endi yoniga yaqinlasha olmaysan, dedi Laziz telefonidan ko'z uzmay. Hali yaqinlashsam bo'ladi, dedi dadil Sardor. Juda tanilib ketgani yo'q. Hozir nimadir qilib, uning ishlariga aralashib olishim kerak. Bo'lmasa yonib o'laman. Sardor, nima deyapsan? Ensa qotirib dedi Laziz. Azima Malik tanilib bo'ldi. Klipi chiqquncha tanilib bo'lgandi. Birinchi qo'shiq aytganida, keyin sen bilan bog'liq mojarolar sabab. Klipdan keyin haqiqiy yulduz bo'lib tanildi. Endi seni yoniga ham yo'latishmaydi. Men harakat qilaman. Azima Malikning shaxsiy qo'riqchisi bo'lsam ham yonida yuraman, dedi Sardor ham ishonch bilan. Munira qo'lidagi mikrofonni qo'ymay baqirdi Dilyora. Agar shunga nimadir bo'lsin, javob berasan hammang. Dilyora mikrofonni otib, yerda cho'zilib yotgan Muniraning yuziga ura boshladi. Muni, ko'zlaringni och. Muniraxon, ey Xudo, homilador holida nega olib keldingiz bu yerga, Dilyoraxon? Qayerdandir paydo bo'lgan Jamila xola Muniraning qo'llarini uqalay boshladi. Shu payt hech kim kutmagan voqea sodir bo'ldi. Jamshid o'rnidan turib, o'tirgan stoliga oyog'ini qo'yib, kelin-kuyov oldiga qo'yilgan stoldan sakrab oshib o'tdi. Uning ortidan kelin turdi. Jamshid aka, qayoqqa? O'g'iljon ham o'zi bilmagan holda ko'ylagini ko'tarib uning ortidan yurdi. Jamshid raqs uchun ajratilgan maydon bo'ylab go'yoki uchib Muniraning oldiga yetib keldi. So'ng ayolini yerdan dars ko'tarib to'yxonadan olib chiqib ketdi. Munira umuman o'zini bilmas, Jamshidning bag'rida qo'li, boshi osilgancha ketardi. Dilyora ham ularning ortidan ergashdi. Jamila xola ham beixtiyor yugurgiladi. Muniraxon, voy o'lmasam, endi nima bo'ladi? Shu damda ularning ortidan O'g'iljonning achchiq chinqirig'i yangradi. Jamila xola ortiga qayrilib qaraydi. To'yxonaning o'rtasida oppoq ko'ylagi bilan O'g'iljon yiqilib yotardi. Kimlardir yugurib borib uning o'rnidan turishiga yordamlashdi. Qaynona sho'rlik qaysi tomonga yugurishini bilmay qoldi. Aksiga olib O'g'iljon ham oyog'ini bosa olmas, tinmay voyvoylardi. Kelinga balo bormidi? Kuyovning ortidan yugurib, battar bo'lsin, dedi kimdir. Bu qizga shu ham kam degan ovoz ham eshitildi. Nima balo? Dedi Jamila opa ham ichida og'rinib. Jirtillaydigan qizmi deyman? Bu kelinim. To'y kuni bosqiroq bo'lib o'tirsa nima bo'lardi? Tavba. Jamila xola noiloj O'g'iljon tomon yurdi. Bora borguncha baqirdi. Kelinni joyiga olib boringlar. Joyida o'tirsin. Hozir kuyov keladi. Hey boshlovchi bolam, hamma joyiga o'tirsin. To'yni olib borayotgan boshlovchi ham shu gapni kutib turgandek birdan mikrofonda bidirlay ketdi. Hojiboy Tojiboyev aytganidek, O'zbekning to'yi janjal bo'lmasa to'y emas. Mana to'y haqiqiy ma'noda qizg'in tus oldi. Azizlar, sizlardan o'z o'rnilaringizga o'tirishingizni so'raymiz. To'yimiz davom etadi. Kelin dugonalar voyvoylab yotgan O'g'iljonni bir zumda suyab joyiga olib borishdi. Lekin kelinning ikki ko'zi eshikda, yuzdan esa zahar tomardi. Jamshid Munirani restoran hovlisiga olib chiqib, qulog'iga shivirladi. Muni, ko'zingni och. Keling Jamshid aka, mashinamga joylashtiraylik. To'g'ri, doktorga olib boramiz. Dilyora Jamshidni mashina tomon boshladi. Jamshid Munirani ko'tarib mashina oldiga olib keldi. Dilyora mashinasining orqa eshigini ochib, o'zi ikkinchi orqa eshik tomon yugurdi. Jamshid aka, siz eshikdan avaylab kiriting. Men bu tomondan tortib olaman. Jamshid Munirani mashinaning orqa o'rindig'iga sekin yotqizishga harakat qildi. Dilyora Munirani bosh tomonidan mashina ichkarisiga tortarkan, dugonasining ko'zlari pirpiraganini ko'rib, qulog'iga pichirladi. Ko'zlaringni ochma. Dilyora keyin Jamshidga dedi. Jamshid aka, bu tomondan keling. Muniraning boshini tizzalaringiz ustiga qo'yib ushlab ketasiz, bo'lmasa mashina yurganida dumalab ketadi. Dilyora rolga o'tirdi. Jamshid mashinaning ikkinchi orqa eshigidan chiqib, Muniraning boshini tizzasiga oldi. Dilyora mashinani uchirib haydab ketdi. Jamshid aka,
Nega kelmayapti? Ko'chaga borib qarab kelinglar, dedi O'g'iljon yonida o'tirgan dugonasiga. Qaragan bilan qo'limizdan nima keladi? Kutib turaylik, chiqqanim bilan chaqira olmayman, uyalaman. Qo'rqmayapsanmi? Xotinim behush desa nima deyman? Nima deding? Kelinchakning oyog'i sindi deysan. Oyog'im qanaqa og'riyotganini tasavvur ham qila olmaysan. Aniq singan, men o'zim yura olmayman. Alami kelib dedi O'g'iljon. Uning ko'z o'ngida Jamshidning Munirani ko'tarib ketgani turar, hasaddan va rashkdan kul bo'layotganda. To'y juda chiroyli bo'layotganda. Ikkita iflos buzdi. Mana hali ularga ko'rsatib qo'yaman. Dugonasining gapini eshitdingmi? Baxt tilolmayman emish. Qayerdan kelib qoldi ular o'zi? Hayronman. Kamroq gapir O'g'iljon, dedi dugonasi to'ng'illab. Hammaning ko'zi senda. O'zi yiqilib sharmandang chiqdi. Atay qilmadim-ku, tuflim qayrilib ketdi. To'y tugaguncha sabr qilasan endi, lekin Jamshidga kelmaydi-ku. Toqatsizlandi O'g'iljon. Agar o'sha xotini bilan ketib qolgan bo'lsa, mendan ko'radiganini ko'radi. Men ham ketaman. Jinni bo'lma, sen odobli bo'lib o'tir. O'g'iljonni jerkib berdi dugonasi. To'y tugasin, nima qilsang qilasan, lekin hozir damingni chiqarmay o'tir. Keng yorug' 2 kishilik xonada Munira va Dilyora o'tirardi. Menga nima bo'ldi? Dedi Munira Dilyoraga qarab. Qattiq hayajonlanganingdan, hushingdan ketding. Yaxshiman-ku, yaxshi emassan, dedi Dilyora aql o'rgatib. Jim bo'l. Kuyovni o'g'irladik. Endi yubormaslikni chorasini qilishimiz kerak. Ozgina ushlab tursak bo'ldi. Yana ham kech bo'lsin, keyin qishloq tomonga taksi ham yurmaydi. Shu bilan Jamshid aka shu yerda qoladi. Qarabsanki, shu bilan to'y buziladi. Nikoh o'qilmaydi. Qani edi shunday bo'lsa? Mana shunday bo'lyapti-ku. Hammasi kutilmaganda bo'lib ketdi. Xudoyimning o'zi yordam berdi bizga. Endi sen homilador rolini zo'r o'ylashing kerak. Keyinchi Dili, dedi mo'ltillab Munira. Keyin nima qilaman? Homila faqat qorinda yursa ekan, aldasam, qachondir u tug'ilishi kerak-ku. U yog'ini ham o'ylaymiz. Hozircha jim yotib ber, dedi Dilyora eshikka mo'ralab. Doktorga homiladorlik haqida hech narsa dema. Tag'in o'zi qilamiz deb qolsa, sirimiz ochiladi. Xo'p. To'yxonada qiyomat bo'pti lekin. Sen o'z vaqtida juda reja qilgandek hushingdan ketding. Men hushimdan ketganimda Jamshid akani chaqirdingmi? Qiziqdi Munira. Yo'q, xuddi kaskadyorlardek stolning ustidan sakrab tushib yetib keldi. Ammo-chi, seni sevarkan, joni chiqib ketdi. Dilyora mamnun jilmaydi. Anov jiblajibon ham ko'ylagini ko'tarib ortingdan ergashib kelayotgandi. Keyin nimadir bo'ldi, qarindoshlari ushlab qoldi shekilli, chiqmadi. Munira o'yga toldi. Keyin Dilyoraga qarab dedi. U tinch o'tirmaydi, nimadir qiladi. Jim ketadiganlar xilidan emas. Jamshid koridorda betoqat turar, telefoni tinimsiz jiringlardi. Hali onasi, hali opalari, o'rtoqlari qo'ng'iroq qilardi. Jamshid negadir javob berishni istamasdi. Nima ham deydi? Baribir endi to'yga bora olmaydi-ku. Kech ham bo'ldi. U xuddi tush ko'rayotgandek. Bu sharmandachiliklar hammasi tushda bo'lgandek edi. Nimalar bo'lib ketdi hayotimda? Jamshid ichida Munira homilador, O'g'iljon kelin, Munira hushini yo'qotgan, O'g'iljon g'azabda bo'lsa kerak. Jamshid boshini changallagancha sal naridagi o'rindiqqa borib o'tirdi. Shu payt ichkaridan Dilyora chiqib keldi. Munira yaxshimi? O'ziga keldimi? O'rnidan turdi Jamshid. Ha, ko'zini ochdi, juda asabiy. Bolasi tushib qolmasa deb qo'rqyapman. O'q tortgancha o'rindiqqa o'tirdi Dilyora. Jamshid ham uning yoniga o'tirdi. Dilyora uning tizzasi ustida turgan barmoqlariga titroq kirganini ko'rdi. Ammo hech narsani sezmagandek so'radi. U yoqda sizni kelin kutayotgan bo'lsa kerak, bormaysizmi? Bolani, Jamshidning ovozi ham titradi. Bolani tushadi deyishdimi? Dilyora bergan savoli umuman Jamshidning quloqiga kirmaganini angladi. Lekin o'zi ham uning savoliga javob berishga tayyor emasdi. Tili tutilib nimadir demoqchi edi. Ularning e'tiborini Jamshidning telefoni buzdi. Jamshidga onasi Jamila xola qo'ng'iroq qilardi. To'yxonadan birdan fayz qochdi. Kimdir Muniraning ahvoliga qiziqib tashqariga chiqqan bo'lsa, kimdir Jamshidni qidirib chiqdi. Yana boshqa birov to'y bo'lmaydi endi deb yuziga fotiha tortdi. Shu bilan salaval odam bilan limmo-lim bo'lgan shodiyona maskanida faqat yaqin qarindoshlar va afinsatlar qolishdi. To'rdagi kelin kuyov uchun hozirlangan betakror joyda O'g'iljonning o'zi shumshayib o'tirar, yuzi alam va g'azabdan qizarib ketgandi.
Uning o'ng tomonida joylashgan aylana stolda o'tirgan dugonalariga qarab immo qila boshladi. "Bittang yonimga kel. O'lib qolsang ham", baqirdi O'g'iljon. Har doim O'g'iljon bilan telefonlashib turadigan, u bilan bog'liq video va suratlarni yugurib Abbosning ichini kuydiradigan dugonasi Bonu darrov yoniga keldi. Uning asl ismi Mehribonu bo'lib, hamma Bonu deb chaqirardi. "Nima deysan, o'rtoq?" dedi u kela solib. "Sal spo o'tir, hozir hammaning ko'zi senda. Ha deb baqirishing juda xunuk ko'rinyapti. Shuning uchun ham seni chaqirdim", bidirladi O'g'iljon. "Bunaqa sharmanda bo'lib o'tira olmayman. Yana oyog'im juda yomon og'riyapti. Qaynonamga ayt, oyog'i og'riyapti ekan, doktorga borarkan-da." "Nima?" Bonuning ham ko'zlari katta-katta bo'ldi. "Sen Munira Safayeva borgan shifoxonaga bormoqchimisan?" Bonuning ko'ngli bir ko'ngilsizlikni sezgandek yuragi shig' etdi. "Nega o'tiribsan? Tur", baqirdi O'g'iljon. "Hech bo'lmasa yonimga tog'amni chaqirib yubor. Mashinasi bor, meni olib boradi, tur." Bonu noiloj sekin o'rnidan turdi. Jamila xola ichi kuyib yarim soat avval o'g'liga qayta-qayta qo'ng'iroq qildi. Jamshiddan javob bo'lmadi. O'zi noqulay vaqtda qo'ng'iroq qilganini, ayni paytda yo'ldaligi, Munirani shifoxonaga olib ketayotganini anglab turgani uchun indamadi. Oradan 10 daqiqa o'tkazib yana qo'ng'iroq qildi. Nihoyat Jamshid javob berdi. "Labbay oyi, Jamshid, Munira yaxshimi?" "Yaxshi, hozir hushiga keldi. Menga qara, shifoxonaga opang bor edi. Muniraxonga qarab turadi. Sen ortingga qayt. Kelin bir o'zi qoldi." Oyi haligi Jamshid bir zum jim qoldi. Keyin dedi: "Bu yerda qishloqqa boradigan mashina yo'q." "Ha-ya, bu tomonini o'ylamabman. Unda nima qilamiz?" "Undan keyin men yetib borgunimcha to'y ham tugaydi. Kech bo'ladi. Shunga kelinni uyga olib ketaveringizlar." "Shunday qilsammikan? Uff, juda g'alati bo'ladi-da. Nima qilsam ekan?" Jamila xola o'y tortdi. Shu payt uning yoniga Bonu keldi. "Xola, kelinning oyog'i juda qattiq og'riyapti ekan. Singan shekilli, doktorga olib borish kerak." "Nima? Doktorga?" Jamila xolaning hushi boshdan uchdi. Dilyoraning gapiga bekor kirdim. Muniraning yuragini vahima bosayotgandi. Homiladorman demasligim kerak edi. 1 oy yurarman, 2 oy yurarman, lekin qornimga bola solib qo'ya olmayman-ku. Nima qilsam ekan? Uff. Munira siqilib ketdi. Sekin telefonini qo'liga oldi. Allaqachon o'ziga tanish bo'lgan san'atkorlarning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida Jamshidning to'y videolari paydo bo'lgandi. Munira O'g'iljonning yonida boshini salgina egib borayotgan kuyovlik kiyimidagi Jamshidni ko'rib, miyasiga qon gurullab urilgandek bo'ldi. Yuragi yondi. Yana bir necha videolarni ko'rgandan so'ng bloger Asadning O'g'iljondan olgan intervyusini ko'rdi. Munira battar taajjubga tushdi. Bag'ri tirnalsa-da intervyuni ko'ra boshladi. "Hali turmushga chiqmagan ekansiz? Yana kundoshingiz kimsan, Munira Safayeva?" deya so'rabdi Asad. "Nega rozi bo'ldingiz? Yosh bo'lsangiz, uylanmagan yigitga ham tegishingiz mumkin edi." O'g'iljon esa xuddi mashhur yulduz kabi kibr bilan boqib javob beribdi. Oyijon sovchi bo'lib kelganlarida tushuntirib aytdilar. "Bilasiz, Jamshid aka befarzand. O'g'limning bolali bo'lishini istayman" dedilar. Bolasi bo'lmagan oila emas, uzoqqa bormaydi. Shuning uchun men Oyijonni tushundim. Xursand qilgim keldi. Nahot bu oila bir ayolning xursandchiligi uchun qurilayotgan bo'lsa, unda uzoqqa boradimi? So'rabdi yana bloger. Men o'zimning nega rozi bo'lganim sababini aytdim. Nozlanib so'zda davom etibdi O'g'iljon. Undan keyin biz Jamshid akam bilan uchrashdik. Bir-birimizni yoqtirib qoldik. Hatto Jamshid akam menga uzuk sovg'a qilib, qo'limni so'radilar. Mana o'sha uzuk. O'g'iljon barmoqlarini yozib, uzukni ko'rsatibdi. "Munira Safayeva sizga hech narsa demadimi?" qiziqsinib so'rabdi Asad. Dedi. Beparvo gapiribdi O'g'iljon. "Mahallangga borib sharmandangni chiqaraman" dedi. Lekin mahallamdagilar meni ham, Jamshid akani ham taniydi. Vaziyatimizni biladi. Qanaqasiga sharmanda bo'lay? Mishmishlarga qaraganda Munira Safayeva ham homilador emish. Asad O'g'iljonga zarba bermoqchidek edi. Shunaqa uzun quloq gaplar urchida. Agar chindan homilador bo'lsa, siz baxtsiz bo'lib qolmaysizmi? Bilasiz, Munira Safayeva va Jamshid Safayevalar muhabbat haqida ko'p eshitganmiz. Ularning befarzand bo'lsa-da 13 yillik turmush oralarida mustahkam rishta borligini bildiradi. Baxtsiz bo'lmayman.
Birinchidan, Jamshid aka menga befarq bo'lsa uylanmasdi. Ikkinchidan, Munira Sapayeva homilador bo'lsa ham menga uylanayotgan ekan, demak bekorga emas. Kimga nisbatan muhabbati kuchliroq deysiz? O'g'iljonning gapidan hayratga tushib dedi Asad. Siz bilan bo'lgan muhabbat kuchli deysizmi? Albatta. Oyijon ham men tomon. Jamshid aka uylanishga qarshi emas. O'zingiz o'ylang. Muniraning intervyuni davomini ko'rishga toqati qolmay telefonini otib yubordi. Jiblajibon, maymun, dedi u nafrat bilan. Dilyora to'g'ri aytgan ekan. Men homilador bo'lishim kerak. Men homiladorman.